Lada 011 avtomobili sotiladi, 07 avtomobili sotiladi, Mara 09 avtomobili sotiladi, 06 sotiladi, Tico avtomobili sotiladi, Audi avtomobili sotiladi. Mana traktör so'raganlarga T40 traktori Lada 011 avtomobili sotiladi. Yili 84 yil ishlab chiqarilgan, 22 million so'm aytilyapti. Balonlari Gentro balon qo'yilgan, yangi balon. Balon chiqilgan mashina. Orqalaridan ham ko'ramiz. Mana orqa stoplari ham o'shachasidan qo'yilgan. Gaz balon bor? Bor. Nechtalik? Metan. 80 talik metan qo'yilgan. Bir farani o'qib ko'rsatasizmi, oldi faran? Biz salonni ko'raylikchi. Saloni chiqol. Toni koja. Koja aralash qilingan chiqollari. Audio sistemasi bor, magnitofon. Ko'rishingiz mumkin. Olimxo'ja kanali. Motori qanaqa? 06. 06 motor. Karobka 4-talik. Karobka 4-talik. Buni savdosi nechi bo'ldi? Savdo bo'lgan yo'q. Hali bo'lgan yo'q. Denodan? Shurchinmi? Shurchinmi? Shurchin mashinasi variant bo'ladimi yo naqd faqat? Naqdga sotiladi, kelishtiriladi lekin 22 degan bilan. Telefon nomerini ayting. 99 lik 104 20 00 07 avtomobili sotiladi, yili 84 yil ishlab chiqarilgan, 30 million aytilyapti. Polni qilingan mashina. Balonlari ham yangi, yulduzchalik sakadiska qo'yilgan. Bu tarafdan ko'ramiz, kraskasi bor. Telefonim qolmaydi, bozor qolmaydi, nimaydi? Aybi o'zi bilan da. Hop, ana ko'rinishi har tarafdan. Oldi salonni ko'ramiz. Hop, audio sistema yaxshi qo'yilgan. Monitor qo'yilgan, planshet. Mana rulda ham sportivniy rul qo'yilgan ekan. Yana nimalar bor? Bar qo'yilgan, chiqol taqilgan. Oldi ham oyna qilingan ekan, tablosini oldi katta qilib. Pedallar bu planshet o'zi bilan ketadimi? 300 million aytilyapti. Motor qanaqa motor? Motor 03. 03 motor. Usulini akkumulyator yangi. Metan nechtalik? Metani bor qisqasi. Qayerdiki? Denov mashinasi. Buni variant qilsa bo'ladimi yana? Naqdi. Savdosi nechi bor? Hal bo'lgan yo'q. Savdo bo'lgan yo'q. 300 million aytilyapti. Telefon nomerini ayting. 91 lik 585 85 55. Yurishlar shotga 07 avtomobili sotiladi. Xo'p, yili 2008 yil ishlab chiqarilgan, 40 million so'm aytilyapti. Bizam Jiguli qatoriga odam ko'p, normalni sumka ham qilmaydi. Metan o'rnatilgan, 80 talik edi shunsan. Balonlari yangi. Chiqol taqilgan.
Xo'p, audio sistemi Pioneer qo'yilgan. Barlari bor. Chiqol taqilgan mashinaga. Endi bularni probegini so'ralmaydi. Kraska qanday ekan? Kraska asijit qilingan bir marta. Motor o'ziniki, hamma joyi joyida. Qayerda aka? Surxondan. Surxondan. Buni savdosi necha bo'ldi? 35 bo'ldi. 35 ga bermadingiz-a? Variant ham biladimi? Qaraymiz, pulga qarab. Ha, gaplashsa bo'ladi. Telefon nomerini ayting. 99lik 176 88 14. Shu raqamga telefon qilasizlar. Gaplashaverasizlar. 07 avtomobili sotiladi. Hop. Yili 91-yil ishlab chiqarilgan, 30 million aytilyapti. Motor qanaqa? 03 motor, metan o'rnatilgan, 80 talikmi? Metan. 65 talik metan. Balonlari yangi. Bir aylanib ko'ramiz. Chiqol taqilgan, magnitofonlari bor. Qolgan joyi radnoy. Savdo necha bo'ldi, tog'a? 26. Buni variant ham bo'ladimi? Faqat naqdga 26 ga berilmagan, 30 million aytilyapti. Qayerdiki? Sho'rchiniki. Sho'rchiniki. Telefon nomeringizni ayting. 91. 91lik 907 53 90 07 sotiladi. Yili 2010-yil ishlab chiqarilgan. 45 million so'm aytilyapti. Mana polni radnoy motorlari. Bir aylanib ko'ramiz. Magnitofon qo'yilgan. Savdosi necha bo'ldi? 36. 36 bo'lgan, berilmagan. Variant bo'ladimi yoki naqdmi? Variantga ham gaplashsa bo'ladi. Qayerdiki? Sarasiyoniki. Telefon nomeringizni ayting. 93. 93lik 222 18 11. Bu benzinda yuribdimi? Benzinda. Lada 2105 avtomobili sotiladi. Yili 82-yil ishlab chiqarilgan, 1982-yil. 22 million so'm aytilyapti. Xo'p, mashina 05, salon 07 qilingan. Motor qanaqa? Motor qanaqa? 05 motor. 05 ha, metan o'rnatilgan, akkumulyator yangi. Xo'p, balonlari yangi. Aylanib ko'ramiz. Audio sistema qo'yilgan, bar o'rnatilgan, chiqol taqilgan. Gaz balon bor? 65 talik. Metan. Qayerdiki? Muzrobot. Muzrobotda. Savdosi necha bo'ldi? Necha? Savdo bo'lgan yo'q, ha? Variant qilsa bo'ladimi? Faqat naqdda. Telefon nomeringizni ayting. 93. 93lik 760 2144. 04 sotiladi. Yili 2012-yil ishlab chiqarilgan, 55 million so'm aytilyapti. Sosteyanasi yangi turibdi mashinani. Xo'p, balonlari yangi. Injektor motor. Metan o'rnatilgan. Metan domobi? Metan. Bagajligi. Nimalari bilan? Bagajligi bilan. Savdosi necha bo'ldi?
savdosi. Ayni. Hali savdo bo'lgan yo'q. Salonni ko'rsak, audio sistema bunaqa fleshkalik. Bor audio sistema bor, fleshka bilan qo'shib eshittiradi. Hop, mejigar pult o'rnatilgan. Mashina lekin chindan ham yangi ekan. Eshigi ochilib, o'pirishlari, hamma joyi, mana motorlari ham zo'r turibdi. Metal 65 talikmi? 75. 75 talik. Qayerdiki? Deno. Denodiki. Buni variant qilsa bo'ladimi aka? Bo'ladi. Variantga ham gaplashsa bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting. 99-lik 013-54-49. 011 sotiladi. Yili 80-yil ishlab chiqarilgan. 30 million aytilyapti. Propan gaz o'rnatilgan. Propan gaz balon o'rnatilgan. Mana ustiga bagajı bilan. Balonlar yangi. Motor nima? 06 motor qilingan. Korobka reduktorlari ham 06 qo'yilgan. Buna nima bu? Nima deyiladi? 04? 02 bu? 02 ekan. 01 deb, 011 deb adashibman. Oldidan ko'rgandim, bayog'ini ko'rmadim. 02. Ya'ni 21-02. 30 million so'm. Dollarga yetadi oldidan bo'ladi. Qol taqilgan, bar o'rnatilgan, mana orqalari. Audio sistemasi bor, magnetofon. Salon yaxshi turibdi. Aka, buni savdosi bo'ldimi? Variant bo'ladimi? Yalvarsa bo'ladi. Qayerdiki? Deno. Telefon nomeringizni ayting. 99-lik 620 84 67. 06 sotiladi. 30 million so'm aytilyapti. 30 million so'm aytilyapti. 89-yil ishlab chiqarilgan. Motor qanaqa? Metan o'rnatilgan. Hozir so'raymiz, motor qanday chiqmadi. Balonlari yangi. Motori qanaqa? Motor. 11 motor. 11 motor qo'yilgan. Chiqol taqilgan. Sistemasi yaxshi. Audio sistema bor, Pioneer magnetofon qo'yilgan. Savdosi necha bo'ldi buni? 26. 26 million berilmagan. Variant bo'ladimi? Yo'q. Faqat naqdga sotiladi. Telefon nomerida to'g'ri. 99-lik 202 82 10 82. Denovdiki bu? 07 sotiladi. Yili 83-yil ishlab chiqarilgan. 27 million so'm aytilyapti. Motor qanaqa? Balonlari yangi turibdi. Hozir ochib ko'ramiz, kapotka. Motor qanaqa? Metan o'rnatilgan. Nima dedingiz motorda? Motorda ko'p. 11 mi nima? 11 motor. Aylanib ko'ramiz. Tashqaridan ko'rinishi yaxshi. 83 yili. Saloni chiqol taqilgan.
Orka xuddi divandek bo'lib turibdi. Oldi audio sistema bor, Pioner magnitofon qo'yilgan, bar bor. Ichlari yaxshi turibdi. Telefon nomer aytaring. 94'lik 267 71 savdo bo'ldi mi? Variant. Variant kim gaplashsa bo'ladi. Mara 09 avtomobili sotiladi. Yili 89-yil ishlab chiqarilgan. 15 million so'm aytilyapti. 4 ta eshigligi. Balonlari yangi, bars balon qo'yilgan. Motor qanaqa qilingan? Qilingan motor qilingan. Qilingan motor. Bir aylanib ko'ramiz. Nima shart emas. Motori kerak zo'r qilingan. Biz bu sportivniy bu mashina bu vaqtida chiqqan. Salonni ko'ramiz. Salon audio sistema bor. Qolgan joylari ham joyida. Bir o'taltirib ko'rsatasizmi? O'taltir. Rahim balonga tosh qo'yib qo'ydi. Bo'ladi. Savdosi necha bo'ldi? Bo'ladi. Savdosi necha bo'ldi? Savdo endi sizlardan-da endi. 15 aytilyapti. Yorilganmi shu parillayapti faqat. Yo, mana bu kolektorni pirpilatkasi. Ha, bo'ldi. Qayerdiki mashina? Termiz. Termizdiki. Telefon nomerini ayting. 90lik. 90lik. 90lik 645. 645. 4805. 4805. Yana bittasi 93lik. 93lik. 222 87 78 78 78. Buni faqat naqd sotasiz? Naqd sotasiz. Yo'l oldi sotiladi. Yili 87-yil ishlab chiqarilgan. 20 million so'm aytilyapti. Balonlari yangi turibdi. Bir aylanib ko'ramiz. Aka qo'shib turasiz. Mashinaning ko'rinishi yaxshi. Xo'p, salonlarni ko'ramiz. Chiqol taqilgan, rezina poliga bor. Audio sistema bor, magnitofon bari qo'yilgan. Endi motorni ko'rsak. Motor qanaqa ekan? Torzor yaqinda chiqqan 4 oy bo'ldi. O'ziniki? O'ziniki. O'ziniki. Propan. Propan akkumulyator yangi. Akkumulyator yangi ekan. Antifrizda mashin. Mashin o'zining. Antifrizda ham de suv to'kma qilmaydi, yaxshi ekan. Propan qanaqa? Nechtalik? Propan 50 litrlik. Zadni karobkada 1 gram shunday. Javob. Karobka zadni bo'lsalar zo'r, xadovlari ham zo'r turibdi. Qayerdiki? Qumqo'rg'ondiki. Qumqo'rg'ondiki. Ha, bir telefon. Qirinchi zavod. Bu talishni ko'rayapti. Bittada o'ta oldi, yaxshi. Savdo bo'ldimi? Savdo bo'ldi, 18 bo'ldi, bermadim. 18 ga bermadingiz, faqat naqd sotasiz. Bo'lari 20 deb turibman, 20 bo'lsa beraman. Ha, bo'ldi. Bo'lari 20 sotiladi. Mana ko'rsam oldi. Ko'rsatdim mana shu nomida. Dakletdan bu. Davernis bilan yursang bo'ladi. Xohlagan. Bo'ldi. Davernis mi, bindirami? Farqi yo'q. Bo'ldi. Nomeringizni ayting. 99lik. 99lik. 333. 333. 9562. 9562. Audi avtomobili sotiladi. Xo'p, Audi 80 ekan. Yili 86 dedingiz. 86-yil ishlab chiqarilgan metan. Motor qanaqa? 1.8lik radni o'zini motori, akkumulyator yangi ekan. Endi yopib yuring ekan. Ta
Tashqi ko'rinishini ham ko'raylik. Mana ko'rinishi sarqa bo'yalgan, taksiga qilingan. 30 million so'm aytilyapti. Aylanib ko'ramiz. Metan 80 talik. Zapaskasi ham yangi turibdi, yaxshi. Benzin 100 taga 5 litre idimi? Zo'r ku? 350 yuradi. 350 kilometr yuradi 80 ta bilan. Metanga. Mana saloni ich hol taqilgan. Kengina ekan. Hadavoy Nexia qilingan ekan. 30 yil kelgan. Rulam radnoy, audio sistema bor, pioner qo'yilgan. Mexanika korobka. Mana kino pult oynalar pult bilan, kinopka bilan ochiladi, yopiladi mana. Yaxshi, mana orqalari ham kerak bo'lsa. 30 million aytilyapti. Bir o'ta aldirib ko'rsatasizmi? Yaxshi, bitta o'ta aldi. Qayerdiki? Buzurobodniki. Telefon nomeringizni ayting aka. 99lik 964 2284. Buni faqat naqd sotasiz. Kelsa bo'ldi. Savdo bo'lgan yo'qmi? Savdo bo'lgan yo'q, 30 million aytilyapti. Telefon qilasizlar, bemalol gaplashsa bo'ladi. Bu sariqqa bo'yilganmi yoki o'zradmi rangi? Oqradni sariqqa bo'yilgan. Balonlari, balonlari qolatdi. Balon lekin yuradi, ancha bunga ham yurversa kerak. 4 yildan beri yuribdi. 1 yildan. Tico avtomobili sotiladi. Yili 96-yil ishlab chiqarilgan, mana luklari bilan birgalikda. 27 million aytilyapti. Motori benzinda yuribdimi? Boshidan benzinmi? To'liq benzinda yurgan. Tico. Aylanib ko'ramiz. Balonlari yangi turibdi. Super Tico, mana devorniklari ham joyida. Nechinchi qo'l? Bir qo'l. Pardasi joyida. Chiqol taqilgan, mana kojinni aralash ekan chiqoli. Rezinlari bor. Mana luk. Qilingan luk. Rul cobalt rul qo'yilgan. Adashmasam Malibu richak bar qo'yilgan, audio sistema bor. 174 000. Yo'q-a? Qancha? 107 000 km yurgan. Probeg yozilgan aniqrog'i. Mana kinopishni oyna ko'targichlar. Super Tico mexanika korobka. Benzinda turibdi. 100 taga nechta yeyapti benzin? Qancha? 5 ta edimi? 5 ta edi. Savdosi necha bo'ldi? 22 bo'ldi, 7 aytilyapti. Variant bo'ladimi yoki naqdmi? Faqat naqdga. 22 dan baland so'rayverasizlar, 27 aytilishi. Telefon nomerini ayting. 90lik 748 3001. Qayerdiki? Denovda. Mana traktor so'raganlarga T40 traktori, yili 80-yil ishlab chiqarilgan. Mana faralari ishlaydi. Stalbasana shart emas bu bilan. Balonlari ham bo'ladi, yursa bo'ladi. Mana orqa balon asosan yangi turibdi.
Yangi kraska qilingan. Aylantirib ko'rsatasiz sizlarga. Anolar ham yaxshi turibdi. Nimasini ko'rsatayman? Orqa stoplar ham hammasi joyida. Orqa farasi ham ishlaydi. Favoritchiklari ishlaydi. Mana bu yoqlari. Endi bu xarakteristikasini ayting aka. Qanday holat qanaqa? Holat yaxshi, o'tashi tez. Bir o'taltirib ko'rsatasizmi? O'taltirib ko'rsatamiz. Bo'ladi, ichida. Bitta o'taldi, zo'r ekan. 30 million aytilyapti. Savdo kelishtirib berasiz, maqsad. Kelishtiramiz. Faqat naqdmi, variantsa bo'ladi. Naqd. Naqdga sotiladi. Qayerdiki? Denovdiki. Denovdiki. Telefon nomerini ayting. 90'lik 411 76 34 76 34. Hiç kanaka rastgele yok ama şuna o bir şey kılıyor abi. Tayyor.